Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti pediatriya fakulteti ichki kasalliklar kafedrasi va diplomdan keyingi ta'lim fakulteti terapiya kursi assistenti Ismoilov Jamshid bo'laman. Demak, bugungi mavzumiz tizimli qizil yugurik. Tizimli qizil yugurik bilamizki, bu birishtiruvchi to'qima kasalliklar guruhiga kirib, autoimmun kasalliklar. Bu autoimmun kasallik deganini bilamiz biz. Bu organizm to'qima va hujayra hosillariga qarshi antitanachalar hosil bo'lishi va o'z to'qima va uning hosillarida yallig'lanish jarayonini chaqiradigan kasalliklar. Tizimli qizil yugurik ayollarda erkaklarga nisbatan 10-20 barobar ko'p uchrar ekan. Kasallanish yosh davri esa 20-40 yosh oralig'ida ko'proq kuzatilishi mumkin ekan. Etiologiyasiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunga qadar tizimli qizil yugurikning etiologiyasi to'liq aniqlanmagan. Tizimli qizil yugurikni turli xil viruslar chaqirishi mumkin degan nazariyalar bor. Bular paramiksa viruslar, onkovirus hujayralari nima sabab keltirishimiz mumkin. Bundan tashqari tizimli qizil yugurik bilan orttirilgan immun tanqisligi virus infeksiyasi immun buzilishlar o'rtasida o'xshashlar borligi aniqlangan. Tizimli qizil yugurik egizaklarda ikkita tuxum hujayraga rivojlanganlarga qaraganda bitta tuxum hujayrada rivojlangan egizaklarda 5-10% ko'proq uchraydi. Bu bilan bilishimiz mumkinki, bu genetik ahamiyat, genetik moyillik borligi bor deb ayta olishimiz mumkin. Vasserman reaksiyasi ko'proq holatlarda bu kasallikda musbat bo'lishi mumkin va giperestrogenizm kuzatilishi mumkin. Estrogenlar miqdori ko'p bo'lishi mumkin. Bunda ayrim bemorlardan mana shu gormonal preparatlarni ko'p doimiy iste'mol qilib yurgan bemorlarda kuzatilishi mumkin. Yoki ayrim yosh qizlarda estrogenlar miqdori ko'p bo'lishi aniqlanishi mumkin. Yoki bo'lmasa erkaklar orasida uchraganda bu kasallik ayrim erkaklarda estrogenlar miqdori juda ko'p miqdorda aniqlanishi mumkin. Bu kasallikda yuqori darajali ultrabinafsha nurlar, ya'ni giperinsolyatsiya ham bu kasallikka olib kelishida ahamiyati bor. Patogeneziga keladigan bo'lsak, immun tizimining disfunksiyasi, T helperlar va T supressorlarning muvozanatining buzilishi, B limfocitlarning patologik hiperaktivligi autoimmun tanachalar nazoratsiz ishlab chiqarilishiga sabab bo'ladi va bu inson a'zolarining turli autoimmun yallig'lanish jarayonini chaqiradi. Tizimli qizil yugurik patogenezida hujayra yadrolariga nisbatan omillar antinuklear omil, anti-DNK omili, antifosfolipidli antitanachalar aniqlanishi mumkin bu kasallikda. Bu antitanachalar o'z navbatida bilamizki, patogeneziga qaraydigan bo'lsak, mana shu hosil bo'lgan antitanachalar organizmning biror bir asosidan organizmdagi biron bir a'zoga borib joylashib olib, u yerda yallig'lanish jarayonini chaqirishi mumkin. Mana shu bular joylashishi mumkin, terida joylashishi mumkin, mana bu yerda ko'rsatilgan buyraklarga joylashib olishi mumkin, mana bu antitanachalar yoki qon tomir devorida joylashib olishi mumkin. Bu joylashgandan keyin bu yerda yallig'lanish jarayonini chaqiradi. Tasnifiga keladigan bo'lsak, kechishiga ko'ra o'tkir, o'tkir osti va surunkali formalarga farqlanadi. Faolligiga ko'ra esa yuqori faol davri, yengil davri va minimal davrlarga farqlanadi. Nofaol davri esa bu remissiya davri deyiladi. Klinik morfologik turlari bu yerda teri zararlanishi mumkin, bo'g'imlar zararlanishi mumkin, siroz pardalar zararlanishi mumkin, yurak zararlanishi mumkin, o'pka, buyraklar va asab tizimi zararlanishi mumkin. Bularga klinikasiga keladigan bo'lsak, umumiy tizimli qizil yugurikning o'tkir davrida va qo'zish davrida umumiy kasalliklar simptomlari kuzatiladi. Bunda eritematozli dermatit kuzatilishi mumkin. Bunda masalan bemorlarda kuzatilishi mumkin ko'proq quyosh nuri bilan ta'sirlanadigan yuzalari eritematoz dermatitlari uchrashi mumkin. Mana bu yanoq atrofida, burun va yanoqlarda uchrashi mumkin mana dermatitlar va
ko'krak qafasining ochiq joylarida uchrashi mumkin. Bu sindrom dekolte deyiladi. Mana ko'rib turibmiz, ko'proq quyosh tushadigan joylarda eritematoz dermatitlar uchrashi mumkin. Fotosensibilizatsiya terining quyosh quyosh nuriga nisbatan ta'sirchanligi oshib ketishi mumkin va alopetsiya kuzatilishi mumkin. Alopetsiya bilamizki, soch to'kilishi bunda total bo'lishi mumkin va uchoqli soch to'kilishlari kuzatilishi mumkin. Panikulit bunda teri osti yog' to'qmasi yallig'lanishi va libido reticularis uchrashi mumkin. Bunda ko'krak va qorinning yuqori qismlarida setkasimon siyoh rang dog'lar paydo bo'lishi mumkin. Mana ko'rib turibmiz dog'larni. Shilliq qavatlarning zararlanishi, tizimli qizil yuvuqda xilit kuzatilishi mumkin. Bunda lablar va lunjlar og'iz bo'shlig'ida xilitlar uchun xilit kuzatilishi mumkin. Bo'g'im pay jarohatlanishi tizimli qizil yugurukda 100% bemorlarda kuzatiladi. Bunda asosan son chanoq bo'g'ining aseptik nekrozi va artritlar kuzatilishi mumkin. Artritlar katta bo'g'imlarda, asosan yelka, tirsak bo'g'imlarda va kuzatilishi mumkin. Tirsak, yelka va to'piq bo'g'imlarda kuzatilishi mumkin. Mushaklar zararlanishi esa asosan miyalgiya va miyozitlar kuzatilishi mumkin. O'pka zararlanishi lupus tizimli qizil yugurukda lupus nefrit, lupus pneumonit kuzatilishi mumkin. Yurak zararlanishidan kasalliklar oddiy adgeziv perikardit, eksudativ perikardit, miokardit va endokardit zararlanishi mumkin. Miokardit va endokardit o'z navbatida bu kasallikdan xorda ipchalarining zararlanishi, yurak bo'shlig'idagi va yurak klapanlarning zararlanishi bilan birgalikda yurak nuqsonlariga ham ortirilgan yurak nuqsonlariga olib kelishi mumkin. Kasallikning o'tkir davrida vaskulit sababli koronarit, hattoki miokard infarkti ham kuzatilishi mumkin. Buyraklar zararlanishi bu ko'p holatlarda uchraydi. Lupus nefrit 50-70% bemorlarda kuzatilib, bemorlarda proteinuriya, tizimli qizil yugurukli buyrak shikastlanishi belgisining asosiy namoyon bo'lish belgisi hisoblanadi. Sog'liqni saqlash tashkiloti klassifikatsiyasiga ko'ra, bolchanishning nefritning quyidagi morfologik shakllari farqlanadi. Birinchi sinfda o'zgarishlar bo'lmaydi, hech qanaqa. Ikkinchi sinfda mezangiya o'zgarishlar bo'ladi. Uchinchi sinfda uchoqli proliferativ o'zgarishlar. To'rtinchi sinfda diffuz proliferativ. 5-sinf membranoz va 6-sinf surunkali glomerulosikleroz kuzatilishi mumkin. Lupus nefrit klinikasiga keladigan bo'lsak, buni asosiy belgisi sidikda oqsilning aniqlanishi, ya'ni proteinuriya doimiy neselektiv belgisi hisoblanadi. Nefrotik sindrom tizimli qizil yugurukda o'tkir nefrotik sindrom belgisi hisoblanib, bunda kuchli proteinuriya, ba'zan gipovolemik kriz uchraydi. Gematuriya asosiy faollik kriteriyasi 2-5% holatlarda makrogematuriya kuzatilishi mumkin. Leykocituriya aseptik o'zgaruvchan va limfocituriya kuzatilishi mumkin. Oshqozon-ichak tizimining zararlanishi bu kasallikda uchrashi mumkin. Gastritlar uchrashi mumkin. Oshqozon-ichak ishemiyasi uchrashi mumkin. Ayrim hollarda esa perforatsiyasi yoki penetratsiyasi kuzatilishi mumkin. Asab tizimi zararlanishi bemorlarda kuzatilishi mumkin. Bunday bemorlarda ruhiy o'zgarishlar boshlang'ich davrida astenovegetativ sindromlar, ruhiy o'zgarishlar, emotsional ta'sirchanlik, eforiya, uyqusizlik, intellekt va asab eslab qolish qobiliyatining buzilishi, o'ziga nisbatan tanqidiy yondashuvchanlik bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa ayrim bemorlar o'ziga nisbatan yuqori baho berishi mumkin o'z imkoniyatlariga. Gallyutsinatsiyalar kuzatilishi mumkin. Qo'zish davrida esa polinevrit, reflekslar susayishi, parestezia, tos a'zolar faoliyatining buzilishi, meningensefalitlar va nevritdan tortib to talvasa sindromlari, insult paralizlarigacha kuzatilishi mumkin.
diagnostikasiga keladigan bo'lsak, bunda umumiy klinik tekshirishlarda, umumiy qon tahlilida soyining oshishi, leykostriya, gipoxromanemiya kuzatilishi mumkin. Juda kam holatlarda autoimmun trombositopeniya uchrashi mumkin. Sidik tahlilida esa agar bemorlar da lupus nefrit kuzatiladigan bo'lsa, proteinuriya, gematuriya va leykostriya kuzatilishi mumkin. Immun tekshirishlarimizda ikki spiralli DNKga qarshi antitellar 60-90% holatlarda uchrashi mumkin. Tizim qizil yugurik uchun spesifik hisoblanadi bu tekshirish usuli. Gistonlarga qarshi antitanchalar Likarsin Valchankaga xos bo'lgan kichik yadroli ribo nukleinga qarshi antitanchalar tez-tez aniqlanib, bu surunkali tizimlar yugurikni bildiradi. Yadro RNKsi polipeptidiga qarshi antitanchalar 10-30% holatlarda kuzatiladi. RNK polimerazaga qarshi antitanchalar kuzatilishi mumkin. RNK tarkibidagi kiruvchi proteinga nisbatan antitanchalar ham kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari qonda aniqlashimiz mumkin Elia hujayralarini aniqlashimiz mumkin bu kasallikda. Mana mana bu yerda bizga ko'rsatib berishyapti Elia hujayralarining mikroskop ostida ko'rinishi. Davolashimiz bunday bemorlar davolashimiz umumiy chora tadbirlarimiz bemorlarga psixoemotsional ta'sirni kamaytirish, quyosh nuridan zararlanishni kamaytirishimiz, vaksinatsiya, ya'ni bemorlarni surunkali virusli infeksiyalarga qarshi vaksinalar bilan emlashimiz mumkin. Tizimli qizil yugurukda tayanch harakat tizimi a'zolari zararlanganda nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalari ishlatiladi. Bu dori vositalarni ehtiyotkorlik bilan ishlatishimiz kerak, chunki bu tizim nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalari ta'sirida gepatitlar kuzatilishi mumkin, aseptik meningit chaqirishi mumkin bundan tashqari. Glukokortikosteroidlar amaldagi tizimli glukokortikosteroidlar ishlatiladi. Past faollik darajasida kichik dozalarda 10 mg tana vazniga bir kunda berilishi mumkin. O'rtacha faollik davrida esa og'ir bemorlarga artrit, polisirozit, anemiya, trombositopeniya kuzatilganda bemorlarda 2-4 hafta davomida glukokortikosteroidlar 40 mg bir kunda berib boriladi. Yuqori faollik darajasida esa 1 mg/kg dozada berib, yuqori dozadan berib, qo'llab-quvvatlovchi dozada to 5-10 mg-gacha tushiriladi. Sitostatiklar, dori vositalari ishlatilishi bu proliferativ membranoz lupus nefrit, lupus meningit kuzatilgan holatlarda bemorlarda sitostatiklar ishlatilishi mumkin. Bunda biz bilamiz siklofosfamid ishlatilishi mumkin bu dori vositalaridan va gormonal rezistent turida esa yoki qo'llab-quvvatlovchi terapiya effektivligini oshirish uchun azatioprin ishlatilishimiz mumkin. Azatioprin uzoq vaqt ishlatilishi lupus nefritining remissiyasiga tushiradi. Lekin autoimmun gemolitik anemiya, trombositopeniya va teri zararlanishi va sirrozlarga olib kelishi mumkin. Metotreksat glukokortikosteroidlar bilan kombinatsiya qilinganda lupus artritda yaxshi natija beradi. Siklosporin lupus nefrit bilan bog'liq bo'lgan nefrotik sindromda yaxshi natija beradi. Bundan tashqari plazmaforez qilishimiz mumkin bemorlarda. Surunkali buyrak yetishmovchiligi bilan bemorlarda esa gemodializ ishlatilishimiz mumkin. Prognoza bu kasallik prognozi yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. 80% holatlarda 10 yilgacha, 60% holatlarga esa 20 yilgacha umr ko'rish mumkin. Kasallikning og'ir kechishi birinchi yillarda o'zim kuzatilishi mumkin. Lupus nefrit va lupus meningitdan o'lim kuzatilishi mumkin. Yana shuni ham aytishimiz mumkinki, bu tizimli qizil yugurik qancha erta boshlanadigan bo'lsa, o'shancha tez tugashi mumkin. Masalan, 20-30 yoshda boshlanadigan bo'lsa, bemorlarda
lupus nefrit yoki ensefalit natijasida tez o'limga olib kelishi mumkin. Qancha kech boshlanadigan bo'lsa, 40 yoshdan keyin bu kasallik surunkali davrga o'tib, uzoq vaqtgacha cho'zilishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi qisqacha mavzumiz shu edi.